Chopar Krisaning sayohatlari. Bexo PUBG Mobile taqdim etadi. 1-chi qism. Ovoz berdi Kamina Sarbo. Ha, Krisaning qishlog'ida kunlar ham isib ketdi va Andijon marojilari yetib keldi. Ushbu video YouTube'dagi TechSpex kanaldan olindi. Oo, rahmat aka. Andijon marojni babir boshqachada. Oo, tonirovka narxlari ham ancha-muncha arzonlashib ketdi-yu, ha? Mazami? Voy san, tvar rog'masmisan? Bizani mashinamizda yo'q-ku. Tonirovka qiz emas. Ay, yo'q, shunchaki etib qo'ydim-da. Voy, mana bunga nimalar qo'shgan? Voy, voy. No. Yo'q. Voy. Voy. Shunchalar ham omadsiz bo'lamanmi? Ha, mayli, nima ham qilamiz? Bu senga ko'proq yarashadi. Telefonni ichiga kirib ketgan, xo'pmi? Do hayotga ham qarab tur. Oy jonimga o'xshab gapirvording-ku. Ular ham meni har doim shunam qurishardilar. Voy, bizga kutgan olla kiyotdimi deyman. Oo. Droppa xidi kiyotdi. Yehe, buni uzoq ichayotganini. Qachon yetib olamiz endi? Ha. Ye. Voy. Qanisan? Voy mana. Voy. Voy. Chopib ketdimi bu? Bekorga ham serial nomi Chopar Krisa emas-u. Chopaman-da. Voy la'nati seni, Chopar Krisa bo'lgan. Ha, men hali yetib olaman-u senga, ko'rasan. Birinchi bo'lib men chopaman. Ha, yo'q, sen chopamaysan. Birinchi bo'lib men chopaman. Ye. Voy. Voy, chopib bo'ldingmi? Voy. Yo, men chopmadim hali. O, bo'lmasam qani? Kim chopadi bo'lmasam? Hozir shotga tushdi-yu. Men chopayotganimni kim ko'rmadi-yu? Voy, la'nati chopar. Ketdik. Meni hech kim ko'rmadi. Voy, voy, muncha og'ir, voy. O'zini o'zi og'irlashib ketyaptimi? Qo'lingni ko'tar, la'nati. Pa. O'lib ketdi bechora. O'lib ketdi. Endi turib ish pirsagan bo'lar. Voy, voy, yomon ham vahshiylarcha o'lim topibdi-yu. Ha, biz vahshiylashib ketdik. Uni ezib tashladik-yu. Vau, droplar. Voy, droplarni ko'pligini. U yetti pushtimizga yetadi bu. Ha, yetti pushtimizga yetadi-yu. Buncha ko'p. Meza. Ona jonim yetardilar, musurka titibmagin deb, lekin men titib ko'raman. Voy! Kimga mazza, menga mazza. Voy! Bu tuzoqmi? Voy la'nati. Voy, boyagi murda qani? Ye. Mani o'ldirmoqchi bo'lganmiding? Ma, g'inida. Smert. Kakarakaka, voy qichqirgim ham kelmay qoldi o'zi. Ha, endi qishloqda chopar degan nom oldim-ku. Ko'rgan narsamni chopmasam tura olmaydigan bo'lib qoldim. Buni ham chopamiz. Ha, chopiladigan narsaga o'xshayapti. Menimcha buni otini bilmayman-u, lekin yong'oq chaqar. Voy, bunisini chiroyliligini. Ha, mayli, bizga chiroy muhim emas. Otsa bo'ldi. Farqi yo'q-ku, kelasini. Vay, mamma nima qildi? Vay. Ha, o, pen. Ma, vay, vay boshim, vay. Oma. Stop bo'ldi. Hammaga salom. Sizlarga kanalimiz nomidan ajoyib tavsiyani aytib o'tmoqchiman. Xullas, agarda sizlarga yer yuzidagi eng arzon va tezkor, ishonchli, halol UC xizmati kerak bo'lsa, bizani Bexo UC xizmatini tavsiya etamiz. Bexo UC xizmati kanali, ya'ni Telegram kanali Telegramda joylashgan. Opisyonida silka bor, o'shga kirib, bemalol bizdan aksiya bo'ladi. Hozir aksiya narxidagi arzon va ishonchli UC'ni sotib olsangiz bo'ladi. Muhimi bizda arzon, ishonchli, tezkor va halol Bexo UC xizmati. Voy, orqa tortdi. Voy. Meni urmoqchimiding? Qaqa qochyapsan? Voy, yana urdi. Voy, orqa ketyapti. Voy. Voy, voy. Nimaga u ketib qoldi? Voy, qistab qoldi-yu. Voy, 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 voy. Qaqa ketyapsan? Voy, to'xta. Voy, tezroq bormasam hozir ishtonimga bajarib qo'yaman. Voy, yorib ketyapti. Voy, mana bitta mamcha hojatxona bo'lsa kerak. O'k, kras. Voy, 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 hozir voy, voy, voy. Voy, la'nati. Hojatxonaga kelyapman. Etib qo'ymaysanmi? Orqangdan ovora bo'lib yugurib kelyapman-a.
Durup yine çoğattı. Çopamız bu neyim? Ahır ben çopar mısın? Bana bana çopşımı kurguyla. Çopşım amnaka buladı. Bana kotta hocadım yan bacarı buldum. Vay, nimeye bu bana izleme yaptı? Lanadı, katta kaldı bu. Vay, ben onu topam vay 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 vay. Dabdalam çıktı. Bitti çoptum, iki de çoptum. Vah, çıralı çopş buldu ya. Oh, o'zimga kelishim qiyin bo'lib ketdi. Voy, boshlarim achib ketyapti. Voy, nima hodisa? Voy! Sovg'ala, hammasi mengami? Ishqilib, bu ham tuzoq emasmikin? Yaxshilab tekshirib ko'rish kerak. Ye, voy! Voy, bu tuzoq emas ekan. Voy, ichida zo'r narsalar bor ekan u. Vampir rejim aktivlashtirildi. Endi men vampir zombiman, hammen yeb tashiyman, jalodla, skirtla. Aha, aviyem çıktımı? Birinci bolib sanga nabat gor soxta. Nima? Kim gor soxta? Olgin kiyotdimi deyman? Ha, olgin kiyotdi, otib tasha hayvon. Unda men NPC mahluq, o'lib ket. Seni bu o'qiy menga ta'sir qiladi deb o'ylaganmiding? Adashasan, jalodma. Mani vazifalarim go'rsoqtalarni yo'qotish. Menga shunaqa vazifa yuklatilgan. Ha, go'rsoqtalarni qidiramiz. Menimcha yana bitta chopar rixidi kelyapti. Voy, juda ham sassiq hid kelyapti. Bos ketaman. Voy, voy bu chopar emas, Terminator ekan-ku. Yo! Dap. Smert. Oh, qishloqdagi barcha choparlarni qirib tashlayman. Voy, voy. Voy, menga nima bo'ldi? Voy, yo'q, voy, kima? Vampir rejim aktivlashtirildi. Va, senmisan, jalo, bahi. Voy, men bu dropni tashadim, yo menga ko'rinmadimi? Menimcha drop tashamadi shekilli. Ha, qatta tushdi ekan. Izlash kerak. Aman bichmo. Kalesan. Yaxshimisan? Ma, voy, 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 qayerga drop tushdim ekan desam, bu yerga tushdi-yu. Ha. Ish qilib ichi bo'sh bo'lmasa bo'ldi. Desam, wow. Wow. Granatalar makoni. Ha. Men o'z ideyalarimni amalga oshirib, hammani qattashman. Ketdik, karoche. Ha. Hurmatli kanalimiz obunachilari va serialimiz muxlislari. Shu yerda sizlarga birinchi qism ham tugaganligi haqida e'lon qilmoqchimiz. Agarda ikkinchi qismni ko'rishni istasangiz, videoga like bosing, atiga 300 ta like'dan so'ng ikkinchi qismni chiqarishga va'da beramiz. Va Bexo PUBG Mobile kanaliga ham obuna bo'lamiz. Ovoz berdi. Sarbo.